Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Zakazlarimiz tayyor bo'ldi, ochilib ko'rlar. Bularni hammasi ochilib yopiladi. Bular ikkalasi Buxoro shaharga tayyor bo'lgan. Mana bunisi Qiziltepa G'arozim mahallasiga, bunisi Qiziltepa Malikobodga tayyorlaganimizda. Bunga bir yangilik ham qilganimizda buni perillasi ham olib qo'yiladi. Yaqinroq olib keling. Mana shunday qo'yiladi. Maraka tugagandan keyin, den rojdani tugagandan keyin qaytib olib qo'yiladi. Shunday qaytib yig'iladi. Shunaqa yangilik qilganimizda mana bu mana kachilamiz ham zakazga tayyor bo'libdi. Skaminkamiz ham tayyor bo'lgan. Havo minus bo'lgani uchun, yo'lda galilib bo'lgani uchun hozircha zakazlarni yetib o'rnatolmayapmiz, lekin hammasini taxlab qo'yibmiz.